Assalomu alaykum, Islomjon uz kanali obunachilari, YouTube chorva ishqibozlar, obunachilar, mana sizlarga o'zimni mini fermamda videosyomka qilyapman kerak. Kecha chiqarilgan mollarimizdan olganlari, akalar, ko'ringlar, реальный qolganlarini aytaman, akalar. Tezda aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Hozir misol ko'pchilik sotilgan deb o'ylashi mumkin, o'ylagani sotilgan deyishi mumkin yo sotilmagan bo'lishi mumkin. Ko'pchilik qiziqqanlar, akalar. Ko'ring, akalar, hammasini videosyomkasini qilaman. Bularni ichida shu ikki dona sotilgani bor, ertaga olib ketishadi, akalar. Qolganlarini olib ketadiganlar odamni olib ketdi, yangi kelganlar yangi keldi, akalar. Ko'ring, akalar. Hop, video boshida aytib qo'y, ikkita g'unajin, to'rtta buqacha, akalar. Ha, to'rtta buqacha, ikkita g'unajin, to'rtta buqacha. Bunaqa o'likka o'xshab yotadi bu jonivorlar, hammasi qonni to'q yotishibdi, akalar. Mana g'unajinimiz, toq qizil g'unajinimiz ham turibdi, akalar. Mana buni sherigi, mana novvascha ham turibdi, akalar. Ko'ravering, akalar, lekin sekin ko'rsatib boraveraman, skrinshot qilgani oson bo'ladi, akalar. Lekin nima qilaverasizlar? Hop, keyin obunachilar, mana novvaschamiz bor. Juda ko'pchilik so'rovda sotiluvdi, akalar. Hozir olgan odam bitta yoshi kattaroq bitta tog'a oluvdilar kelib, pullarichi pullar ko'chmay qolibdi, qisqasi. O'shanga to'g'ri tushuntirdilar, mana shunaqa kutib qolarkansiz, o'g'lim, dedilar, o'sha sotavering, haligi yo'lingizni to'smaydilar. Bo'ldi, dedim, zakoratlarni tashlab beraman, xudo xohlasa. O'sha tog'aga beruvdik buni. Obunachilar, qiziqqan odam chiqing, akalar, реальный oladigan odam chiqing, akalar. Puli ham normallik, lekin buqani o'zi ham normallik, akalar. Hop, olib ketadigan olib ketdi. Muhammadjon tog'amni ham mollarni berib yubordim, ularni ham olib ketishdi, akalar. Mana hozir endi qo'ldagida, akalar, video qilyapman, ko'ringlar. Hop, bu buqamiz bor, keyin mana buqamiz bor, akalar, kattasi bu. Bu shu 10 oyliklari, akalar, 10 oyliklari bular, kattaroq. Mana buqamiz 5 oylik, akalar, 5 oylik. Shu 1:10 atrofida, 1:5 plyusda deb hisoblayvering, 1:5 plyusda, 1:10 shu plyus minusda. Sababi mana 1 metrlik ustunimdan ko'ryapsizlar, farqini ko'ryapsizlar, akalar. Mana 1 metrlik ustunimdan farqini ko'ryapsizlar. Misol реально o'lchaganim yo'q, lekin mana uni kelsanglar, akalar, mana shuni o'lchaysizlar, 1 metr, akalar. Mana shu 1 metr qo'yganman, 1:10 mana uni qo'yganman, akalar. Ana shunga hisobini olaverasizlar. Hop, akalar, jup jup chiqaray, akalar. Hop, bunga bitta g'unajincha bor par, uni ham ko'rsataman, akalar. Mana novaschamizni sherigi bor, kattaroq olaman, yemlayman, сразу yemlayman deganlar, akalar, mana bu semental, mana yana bitta yotibdi semental, mana shundan jicha kattaroq gavdasi, sherigi, akalar. Narxi mana shu ikkovsini aytay. Hop, 63 million so'm kami bor, akalar, 63 million so'm kami bor. Доставка sini qilib beraman, agar kelishib qolsa, jup olgan odamga vodiy bo'ylab доставка sini qilib beraman, akalar. Реально oladigan odam telefon qilsin, qilib beraman, akalar. Ikkitasi bir joyga bitta mashinada ketaveradi, Labodami yo nimadami ketaveradi, akalar. Hop, obunachilar, keyin yangilik, mana g'unajinchamiz bor, inasi 100% semental, akalar. Inasi semental, urug'dan tug'ilgan g'unajincha, akalar. Endi nimaga gibrid deydiganlarga, akalar, o'zimiz taxmin qildik, akalar. Bu шведка emas, shved rang emas, bu limuzin rang, limuzin urug'ini qo'ygan ekan shekilli mo'ljalda sementalga, akalar. Mana, akalar, inasi 100% semental, 100%. Mana orqa boshlarini ham ko'rsataman, orqalari ham kenggina, akalar, orqa boshlari ham yuvosh g'unajinchamiz. Mana, akalar, orqa boshlari semental, полный semental, akalar. Mana соска lari ham to'rtta jon, to'rttasi to'rt joyda, akalar. Shunga hozir ana oq novvasimizni sherik qilamiz, akalar. Hop, uni narxini, akalar, hozir sherik qilib qo'yaman. Buni narxi. Ay, jonivor, hozir birlashtirib bo'lmayaptiyu bu pistalarni. O'zimman, akalar, misol Hikmatullo o'ziga chiqaraman, endi o'zimiz haydab turamiz. Man o'zimligim uchun hozir iloji yo'q, to'plab bo'lmayapti, akalar. Shuning uchun ko'raveringlar, negativchilar har xil deb yozmaydi, o'zimligim uchun narsa qilyapman, akalar. Hop, mani xunajim bilan mani novvasi narxini, aka, bir joyda turibdi, akalar. Bir joyga bo'lsa, akalar, 24,5 million so'mdan, akalar. 49 million so'm kami bor, akalar. Oz-moz kami bor. Telefon qilaverasizlar, bir joyga bo'lsa akalar. Yana bir oydan keyin, bir oydan keyin misol bu buzovni bir oydan keyin tursa, turib qolgan bo'lsa, so'z keyin chiqarsam akalar, san 24,5 milliondan chiqarding-ku, hozir yana narx o'zgaradimi degan negativchilarga akalar. Bularga hozir 6-7 litrdan sut beryapman mana shu ikkitasiga. Sutdan chiqqanni bergan, lekin sut beryapman. O'sha расход i ham o'ziga yarasha bo'ladi akalar. O'shaning uchun narxiga qo'yiladi. Kun sayin narx qo'yiladi. Haligi misol turgan sari narx qo'yilib, keyin chiqariladi akalar. Sababi bu buzovlar hayoti qatib qolmaydi. O'sib o'sib ketadiki, qatib qolmaydi bular. Zoti toza bo'lgandan keyin ketaveradi akalar. Boqib yurganlar tushunadi, boqmasdan hali uyda o'tirib olib bekorchilar negativ yozadiganlarga tag'li bu gap akalar. 49 million so'm akalar, bir joyga bitta g'unajin, bitta novvas. Mana shu oqayig'imiz novvas akalar. Mana baqbaqalarini ham ko'ringlar, uzunligini ham ko'ringlar akalar. 95 santimetrga olaverasizlar bularni bo'ylarini ikkosini. Bir xil holatda, gavdasi ham, uzunligi ham hamma tomonlama. Xo'p. Mana novvas ajrataydi. Mana novvas akalar urug'liqqa qo'chma g'unajinlarga ishlasanglar bo'laveradi, mana kattalarini akalar. Sementallarni qochmalariga ishlasanglar bo'laveradi, bemalol ishlayveradi. Oxirimiz akalar me'dasi to'q mollarni hammasi onnosi yeb yuraveradi. Sulus, somon, mana beda yemni ham bunday to'kib boqaman akalar. Kuniga bir qop, bir qop to'kib qo'yaman mana shularga. Ko'p bo'lsa bir qop yeb qo'yapti hozir. Yo'q, ikkosi ham yuvosh akalar. Yuvosh. Mana g'unajincha sotildi uni. Mana shu ikkitasini o'zimizni qishloqqa berdim, o'sha ikkitasini. Hop, obunachilar mana. Mana shu g'una, mana novvas. Mana buqamiz polvon, mana g'unajin parlamagan deganlarga akalar. Gavdasi pashta bir xil ekan akalar. Hech qancha emas ekan. Mana g'unajin hech farqi bor, gavdaliroq. Pashta bir xil bo'laveradi. Narxi akalar ikkosini bir joyga olaman deganlarga 52 million so'm akalar. 52 million so'm kami bor. Bir joyga olaman degan odamga akalar. Bitta g'unajin, bitta novvas. Alohida alohida olaman deganlarga farqi bor akalar, anchagina farqi bor. Ikkosidan misol farqi bor akalar. Narxda haligi 26 dan chiqarding-ku deganlar akalar, quyuq suyug'iga aytyapman. Mana arzon, mana g'unajin arzon akalar. Mana novvas qimmat akalar. Mana shunday akalar. Xo'p. Mana novvasi shiriga, lekin katta novvasi shiriga akalar. O'sha 63 million so'm akalar. Bir joyga bo'lsa kami bor ancha akalar, telefon qilasizlar, ketaveradi akalar bir joyga. 125, 25 ga olaverasizlar, pastini 25 ga olaverasizlar akalar. Sababi 25 deganim eng kichigi mana shu akalar. Mana shu sutinim 120 akalar, 120 ga qo'yganman. Sutinimdan tiralib yeyapti novvas. Eng kichigi mana shu. Narigimdan 5 santimetr farqi bor ikkosini orasida akalar. Lak bosamiz akalar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa yangilik bo'lsa chiqarib boraveraman kundan kunga akalar. Kuniga kelsa, bitta kelsa ham, 10 ta kelsa ham qo'shib chiqaraveraman akalar. Kanalimizga obuna bo'lib kuzatib borib turing akalar. Lakni bosib turing akalar. Har chiqargan videoga lak bossangiz sizlarga SMS tarzida boradi akalar. Birinchilar bo'lib ko'rasizlar videoni akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Islomjon o'z kanaliga bittadan lak bosib qo'ying akalar. Qiziq akalar. Mana buqaga judayam o'zimda ham mana shu kanalda Islomjon o'zida ham chiqardik. Hikmatullo o'zida ham chiqardik. Rosa trendga chiqdi mana shu buqa akalar. Aytdim sababini, turibdi akalar. Tezda aloqaga chiqing akalar. O'ziga aloqaga chiqing akalar. Misol o'zini olaman deganga ham, juplab olaman deganga ham chiqing akalar. Mana turibdi akalar.